ushlang, xo'pmi? Diqqatda ushlang. Hozir meni ko'rdim. Ko'rgan ko'rish jarayonida buyraklarida mana kattalashish yo'q, jigarlari kattalashmagan. Ozroqqina shu o't xaltasini proyeksiyasida kamroqini og'riq sezyapti, qorinchasi ozroq dam. Shu maqsadda hozir men bitta ultrazvuk yozib beraman. Ultrazvuk tekshiruvdan o'tkazilganlaridan ketib, yana menga shu ko'rsatasiz, keyin men bunga maslahatlarimni beraman. Sog'liqni saqlash vazirligi xabar berganidek, 18 yoshgacha bo'lgan bolalarni tibbiy ko'rikdan o'tkazish uchun mamlakatimizda pediatriya tibbiy ijtimoiy komissiyalari tashkil etildi. Joriy yilning 7-aprel sanasida Paxtaosh tumani ko'p tarmoqli markaziy shifoxonasining Ziyoviddin shaharchasi filialida ham Samarqand bolalar xirurgiyasi va markazining professor, dotsent va shifokorlari chaqaloqlik davridan 18 yoshgacha bo'lgan bolalarni bepul tibbiy ko'rikdan o'tkazishmoqda. Bizni jamoamiz juda katta jamoa bo'lib kelganmiz. Hozir qariyb 20 ta kishiga yaqin mutaxassislar kelgan. Bizni shu jamoamizni boshida ustozimiz, shu bolalar xirurgiyasi markazini hozirgi glavvrachlari, bosh vrachlari Shamsiyev Jamshid Azamatovich, professor Shamsiyev Jamshid Azamatovich boshchiligida kelganmiz. U kishi ham shu jarayonda hozir qatnashyaptilar. Biz bu yerga kelishimizdan asli maqsadimiz shu tuman aholisini tug'ilgandan toki 18 yoshgacha bo'lgan bolalarda tug'ma hamda orttirilgan xirurgik, ya'ni jarrohlik kasalliklari bor yoki yo'qligini aniqlash, erta tashxislash, uni oldini olish. Agar kasalliklar aniqlangan holatda bularni biz klinikada murakkab kasalliklarni operatsiya qilib berish, agar yengilroq bo'lsa shu tumanni o'zida operatsiya qilib shu tuman aholisiga o'zimizda beminnat xizmatimizni qilish maqsadida kelganmiz. Bu yerda shu juda ham katta kontingent qamrab olingan. Bolalarda faqat xirurgik kasalliklar emas, bu yerda nevrologik kasalliklar, ginekologik kasalliklar, ortopedik kasalliklar va boshqa kasalliklar, pediatrik, somatik kasalliklar ham kelyapti. Biz ularga ham qo'limizdan kelgancha ko'rib, o'zimizni maslahatimiz berib, shu jarayonda qatnashadigan mutaxassislarimiz tomonidan tegishli yordamlar ko'rsatib kelyapmiz. Bunda bolalar sog'ligini va jismoniy jihatdan qanday rivojlanayotganini pediatr vrach va yana boshqa mutaxassis vrachlar tomonidan bepul tibbiy tekshiruvlar olib borilmoqda. Bugun Paxtaosh tumanimizda Ziyoviddin shaharchasi ko'p tarmoqli markaziy poliklinikamizda 0 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bolalar o'rtasida bepul tibbiy ko'rik jarayonlari bo'lib o'tmoqda. Samarqand shahar bolalar xirurgiya bo'limida ilmiy tekshirish markazidan 14 ta mutaxassislarimiz tashrif buyurgan. Bolalarda bepul tibbiy ko'rik o'tkazilmoqda. Shu kasalliklarni dispanser nazoratga olish, ambulator davolash, statsionar davolash, ularga operatsiyaga muhtoj bemorlarga bepul operatsiyadan o'tkazish jarayonlari haqida katta bizlarga yordam qilishib ketmoqda. Rahmat, mana bu prezidentimiz ham shunday tibbiy ko'riklarni vazirimizga, tuman tibbiyot birlashmasi boshlig'ini Shavkat Shomirzayevichga kattadan minnatdorchilik bildiramiz. Tekshiruv jarayonlariga tuman aholisi o'z farzandlarini olib kelishmoqdalar. Paxtachi media kun xabarlari dasturi Madina Erkin va Gulzod Nurmumedova va Jamolbek Salomov Ziyoviddin shaharchasidan maxsus.